Brooklyn'in 18. Avenue'sundan dostlarım. Nega bunday tushunmadim dostlarım. Negadir bugün juda ham ochlik. Ya internet yaxshi ishlamayapti O'zbekistonda yoki boshqa sabablar. Shuning uchun ham do'stlar men atelab yana chiqdim tekshirish uchun. Nima bo'lyapti? Nima qo'yyapti degan savol menda paydo bo'ldi. Mana odamlar chiqmayapti. Nima uchun chiqmayapti? Bilmadim. Mana hali ham biron kishi paydo bo'lmayapti. Telco magazinidaman. Telco magazin bu Amerikada juda ham kiyimlar sotadigan hamma joyda tarqalgan mashhur arzon tovarlar magazini. Mana masalan, mana bunaqa kiyimlar. Qaras qilaylik. 3ta olsangiz, 3 donasi 4 dollar. Agar bitta alohida olsangiz, 1 so'm 48 tiyin. 3ta olsangiz 4 dollar bor yo. Polo short. Bilas, Polo kompaniyasi bu juda ham yaxshi kompaniya, sifatli mahsulotlari anchagina sifatli do'stlarim. Lekin shuni 3 donasi mana 3 donasi 4 dollar. 1 so'mdan sal qimmatroq. Mana bu yerda endi futbolkalar do'stlarim. Brooklyn deb yozilgan futbolka har xil rangdagi, turli tuman rangdagi, turli razmerdagi nimalar. Agar 1 donasini olsangiz 2 so'm 98 tiyin, agar 4 ta olsangiz, ko'p olsangiz arzon sotadi-da 10 dollar bo'ladi. Ya'ni 2 dollardan sal ortadi. Mana qolganlari ham shunaqa. Har xil yozuvdagi har xil nimalar, mana bu yerda hattoki shortga o'xshagan nimalar bor. Mana ko'ryapsizlar. 4 tasi 10 so'm yoki mana bular 4 tasi daje 1 so'm 5 dollar. 4 tasi 5 dollar. 1 so'mdan sal qimmat chunki bunda yozuvi yo'q. Mana bunaqa qizil futbolkalar, oq, ko'k rangli 4 tasi 5 dollar do'stlar. Bu ayollarning narsasi ham xuddi 4 tasi 5 dollar. Buni men aytmay qo'ya qolaman. Mana bu jenski ko'ylaklar ham xuddi shunday. Mana bu yerda pachka 100% 100% nima? 100% paxta. Cotton degani paxta degani. Nima degani? Ota. Cotton. Ya'ni paxta degani. 3tasi 5 dollar 99. Agar 2 pachka olsangiz, 2 pachkasi nechta bo'ladi ichida? 2 pachkasi ichida bo'ladi. Hozir aytaman. Nechta buning ichida? İçide hazır etmem. İçide 3'te. 6 tası 8 dolar. 1 dolardan sal 6 rak. Harfıl meykeler. Meyken türleri yan var. Futbol sıfatıdaki meykeler. Meyke sıfatıdaki futbol kalar. Saçıklardı. Katta saçıklar. Halige bathtub. Nime deydi. Halige bath deydi. Halige tuvalet. Kine deyken düştü nimeleri. 3 tası 10 dolar eken dostlarım. Yine bir yerde nimeler var. Mana yostiqlar bor. Manaqa tualetga qo'yilgan har xil ish qilib mayda-chuyda shu tezroq sotilsin deganlarni ko'chaga qo'yib qo'yadi. Aks holda ichkarida bo'ladi. Endi ichkarini ham sekin ko'ray, men velosipedni yana o'g'irlatmoqchi emasman. Sababi do'stlarim. You wanna go in? Let's go in. Xitoylik musulmonlar do'stlarim. Yo o'zbekmi bilmayman, ko'zi juda ham qisiq, lekin o'rangan do'stlar. Mana bu har xil jenski qism bu. Lady and girls. Girls, lady degani ayollar degani. Mana bu yerda men's side. Men's side degani erkaklar tomon. Erkaklar tomon doim kam bo'ladi. Erkaklar uncha kiyimga qiziqmaydi, do'stlarim. Asosan ayollar kiyimi bo'ladi hamma joyda. Amerikada ham ayollar kiyinadi. Erkaklarga hech qanaqa farqi yo'q. Ular toza kiyim bo'lsa bo'ldi, kiyib yuraveradi. Ayollar kiyinishga qiziqadi. Ya'ni shaklga qiziqadi ular ko'proq. Shakl ular uchun mardlik, jasorat, ya'ni nimalik, saxiylik bo'lish kerak. Ilgari yigitlarning martiga, saxiysiga qiziqishgan, endi bo'lsa she'r yozishiga, oqib ketishiga, to'kilib ketishiga, hezalaklarini ham qiziqaveradi do'stlar. Mardlik hech qayerda hozir qadrlanmaydi. O'shaning uchun she'rlar hammasi shoir bo'lib ketgan bu bolalar.
Hammasi chiroyli xotinlarga o'xshab chiroyli kiyim tanlashadi do'stlarim. Bu bizning qadriyatimiz emas. Turkiylar qadriyati bos, ur, sur, jur, tamom va salom. U arablardan kelgan haligi olam panoq buyuklarni buyugi, she'rlar, maqtovlar. Levi's. Levi's kompaniyasining kinosi. Okay, tepaga ham chiqish mumkin. Otak nima bor, zina bor, lekin men tepaga chiqmayman. Chunki hada valisbet o'g'irlashga jonga tegdi do'stlarim. Jonga tegdi-ku. Mana ko'chadan ko'rsatib qo'ya qolay. Telco. Telco magazini do'stlarim. Telco magazini. Ya'ni telo bo'ladigan bo'lsa, ko. Si mana bu sining ma'nosi juda ham qiziq. Ilonning 3 ta shakli bor. S shakli eng ko'p tarqalgan S shakli, sit yoki bo'lmasa stul, S bor-ku, S bilan yozilish kerak o'zi. Latinchada yozganmiz bobolarimizlar. Yoki bo'lmasa student, hammasi o'tirish bilan bog'liq. Ya'ni I holatidan tanani mana tikka turgan holat I, o'tirish holati S. Tushunarlimi? Pasayish degani va hokazo. O ilon bilan bog'liq bo'lguncha sirqanish ham bor. Ilon yurmaydi-ku, sirqanib yuradi, ilon bilan bog'liq. Keyin ikkinchi shakli I holati bor. Odam mana tikka turgan odam I bo'ladi. I holati. I dedi ingliz tilida men degani. O'zbek tilida ham I bor. O'sha san ID, ID ichi birinchi D tana qorinni shakli bu. Tana ikkilamchi. O'shaning uchun I degani juyutlar o'zlarining I deydi. Ya'ni bizda ruhimiz bor. Dinimiz bor, ichki dunyomiz bor degani. I ichki dunyo ichida endi. A kit agar ichidagi narsa D tanaku, ichidagi tana chiqsa, inkor bo'lsa kit bo'ladi, bola bo'ladi. Juda ham qiziq. Endi tanani tark etsa K tark etishku, ya'ni inkor. In ichidaku, ichini tark etsa kin bo'ladi, D tanaku, kin bo'ladi. Kindergarten deydiku nemis tilida, ya'ni bola degani, kin degani. Endi kind er bo'lsa er bo'ladi, kinder bo'ladi. Endi kind demak o'zi ichkarini in ichkariga, ichkariga joylashgan in, hozir ingliz tilida ham in degani ichida degani, de tanaku, in de bo'lsa ichida tana bo'ladi. O'sha ichida tanani ichkarini tark etgani bu kind bo'ladi, bola bo'ladi. O'shaning uchun kinder, kinder. Endi o'sha bola tark etgandan keyin chiqib qolgan ik bo'lib qolgan joy kindik bo'ladi. Juda ham qiziq do'stlarim. Hamma narsa o'zi turkiy va uni ma'nosiga ega. Masalan yurak ham ye, o'sha daryoning shakli harakatda bo'ladi doim. U to'planadi. To'planadigan, ya'ni konteyner, yu, suv masalan hovuzga, daryoga, dengizga bo'lsa, ye u r o'sha amalga oshi. Endi yur degani nimaga o'sa odamlar yur degani. Daryoga o'xshab harakatda bo' deyapti yur degani. Tamom masalan. Demak daryoga o'xshab harakatlanadi, yur. Aka joyidan siljimaydi. A siljish, kets, inkora. Yurak deb joyida turib harakatlanadi degani. Juda ham qiziq yurak. Yana nimani sizlarga aytishim mumkin do'stlarim? Hamma narsa tushunarli va o'ta sodda til bilan tushuntirishimiz mumkin do'stlar. Hamma narsani tushuntirish mumkin do'stlarim. Shuning uchun ham men sizlarga tushuntirishda davom etaman. Va sizlar meni tinglashda davom etinglar. Nega juda ham odam kam bo'ldi? Bundan oldingi odatdagi chiqishlarimda e'lon qilib chiqqan edim-ku. Nega odamlar bor yo'q 100 nechta ko'rdi? Masalan, o'tgan kunisini 420 ta ko'rgan bo'lsa, masalan, shu bir tugatishimga, jonlini tugatishimda 420, 450 ta bo'lgan bo'lsa, bu safar tugatishimga bor yo'q 120 ta bo'ldi. Deyarli 3-4 barobar kam bo'ldi. Sababi nima? O'shani bilish maqsadida qayta jonli qilishga majbur bo'ldim. Sababi investigation deydi inglizlar. Investigation degani ya'ni tahlil, analiz, ya'ni tadqiqot qilmoqchi bo'ldim. Tadqiqot. Bu axborot mafiyasini meni bloklashi bilan bog'liqmi? Odamlar lentasiga chiqmasligi bilan bog'liqmi yoki texnik muammolar boshqa masalan internet tezligi kamayganmi yoki bir qanaqadir boshqa hodisa ro'y berganmi O'zbekistonda? Mana bu narsalarni bilish uchun ham men qayta-qayta qilishim kerak bo'ladi. 3 bedroom. 3 bedroomda, ya'ni 4 xonali uy degani, 3 bedroom degani
bizde zalini hisoblamaydi bir yerde fakat yotoxonani özü 3'te. Yani 4 xonali kvartirani arenda qilish 2400 dollar deb yozib qo'ydi. Ko'rdinglarmi gap qo'yildi. Bu yerda eng qimmat nima desang Amerikada arenda qilish, uylarni arendasi eng qimmat. Qolgan narsalar arzon. Nonlar hatto bepulda, ovqatni bepul olishingiz mumkin bitta telefon qilib. Joy, agar joyingiz bo'lmasa, keyin sizga 50 daqiqa nima deydi? Bepul anaqa qiladigan joylar ham bor, u yemas, lekin hali obshitaga o'xshagan, uni nima deydi? Hozir nima deydi? Bir narsa deydi dashqib. O'shunaqa joylar bor, offer qiladi. Ya'ni bu yerda Amerikada qorningiz och ko'chada qolmaysiz do'stlarim, ishingiz bo'lmasa ham. Siz hattoki davlatdan yordam puli olishingiz mumkin. Agar green card bilan kelgan bo'lsangiz, sizga bepul o'qishlar taklif qiladi. Yordam puli taklif qiladi. Hamma narsa taklif qiladi do'stlarim. O'shaning uchun Amerikaga kimda-kim kelmoqchi bo'lsa, imkoniyati bo'lsa, viza olgan bo'lsa, viza olmoqchi bo'lsa, green kartasi bo'lsa, hech ham ikkilanmanglar do'stlarim. U odamlar aldaveradi, qiynalasan, tilni bilmaysan, til ham bilish shart emas do'stlarim. Amerikada til bilish shart emas. Til bilsangiz yaxshi. Til bilmas, bilish shart ham emas. Tushunarlimi? Til bilmaganingiz yaxshiroq, til bilgan bo'lsangiz u yerda beri kelsangiz, tilingizni o'zgartirish, til bilmasdan noldan boshlaysiz oq qog'ozda. Amerikaga o'xshab tilingiz amerikaliklarga o'xshab chiqadi. Men O'zbekistonda yurganimda ham chet elliklar kelardi, men doim olib yurardim, gaplashardim, savol-javoblar qilardim, hatto ingliz tili kafedrasining o'qituvchilari gapira olmas, qochib ketardi o'shanda. Shu 2000-yillargacha bo'lgan voqealar aytayapman. Kelganimdan keyin ham shivam ham, haligi lahjam ham nima deydi, aksentim ham hech narsa o'zgarmadi. Nimaga? Men shaklga e'tibor bermayman, men tadqiqotchiman. Men tilni chiroyli gapirish, bez aksent gapirish men uchun priority, ya'ni prioritet emas. Men uchun tadqiq qilish, inglizlar ingliz tilini professorlari bilmagan narsani men tadqiq qilishim kerak. Yoki xitoyliklar o'zining tilini bilmagan, yaponlar o'zlarining tilini hech qachon unaqa gaplasha olmayman, lekin ular tilini tadqiq qilaman. Tojiklar chiqib gaplasha olmayman, lekin ular tilini tadqiq qilaman. O'rislardaqa gapira olmayman, lekin o'rislarni tilini tadqiq qilaman. Lubo 5-6 yashar angliyachani oilasida tug'ilgan bola sizdan yaxshi bez aksent chiroyli gapiradi. Bunga gap yo'q. Ya'ni shaklga ino, bu degan so'z siz bilgan narsani biladigan gap emas. Men misol uchun ingliz professorlari bilan men o'zimni gaplarimni gapirsam, ular tushunmaydi ham, hatto bunaqa narsani hatto eshitmagan. Tem bo'lib fizikadagi ishlarimni aytsam tushunmaydi o'sha. Masalan, o'zbekchada sizga hozir fizikadagi gaplarni o'zbekchada gapirsam tushunmaysiz-ku. To'g'rimi? O'qituvchiga o'xshagan. Ya'ni bitovoy tilda bez aksent gapirish bu bir yutuq emas aslida. Tushunarlimi gap qayerda? Hali o'rischani chiroyli gapirganlar, o'zingizni sharmanda qilmang, o'rischa gapirib bir narsalar deydi. Men hech qachon sharmanda deb degan narsa menga yo'q. Men xato qilishni yaxshi ko'raman, chunki shu xato qilish orqali odamlarni jal qilishim mumkin. O'rischani yaxshi bilganlar, "Va, xato qildi" deydi, ko'paytiradi. Nabodat aynan o'shani to'smaydi yoki ko'paytiradi nimalari. Axborot mafiyasi menga qarshilar. Shakli xatolarni topib olsa, aynan o'shani ko'paytirish kerak. Men xursandman, chunki mazmuniga e'tibor beradigan odam darrov topadi bari. Mazmunni topadi ba'zi bir. Mazmunni topadi, tushunarlimi? Hatto xitoyliklar unchalik aralashmagan, qoralashmagan. Yani ko'rdinglarmi? Xitoyliklar unchalik qoralashmagan. Bizga o'sha nimani Amir Temur Hindistonda zabt etganda o'sha yerda malaylarni olib kelganda, malaylar Hindistonda yashaydi. Ya'ni qora xunuk odamlar, malay, mal degani mol degani. Mal degani molga o'xshab to'rt oyoqda yuradi. O'shaning uchun malinki deydi bolalarni, to'rt oyoqda hayvonga o'xshab yuradi. Ya'ni mal ay degani ay ko'rinadi. Hali bayroqda b bo'ladi, ay ko'rinadi dedimmi? To be bo'lmoq, bud budan budas b o'sha bo'lmoq yoki budu ya budit mama b bo'lmoq, to be o'zbekchada bo'lmoq, ingliz tilida be to be, fors tilida bud budam yoki o'ris tilida budut mama budu ya deydiku, bud bo'lmoq da be. Demak, bay degani bo'ladi, ay ko'rinadi degani. Roq r amalga oshirish, o baland, q doim qotgan. Balandda qotgan yulduzni aytdim-ku, ya'ni ko'zga ko'rinadi balandda degani o'sha bayroq ko'rinadigan joyga qilgan. Men aytdim, tug' bayroq hammani chiqardim-ku. Ya'ni do'stlarim,
Malay degani m odam dey ay ko'rinadi. Mal hayvon dey degani aniqrog'i mal hayvon ga o'xshagan degan to'rt oyoqlab yurganlar hammasi mal deydi. O'zlashtirilganlar mol, mal bu o'zlashtirilganlar. Masalan, yovvoyi hayvonlarda m ega bo'lish ikkala qo'l-ku. Al yoki ol olish-ku. Agar ikkala qo'lingizga, ya'ni m ikkala qo'lingizga olsangiz mol bo'ladi yoki mal bo'ladi. Xuddi odam adam deydi, qirg'izlar, inglizlar adam deydi, o'zbeklar odam deydi. O'zbeklar Alloh deydi, inglizlar yoki arablar Alloh deydi. Hammasi to'g'ri yoki biz omin deganmiz, ular amin deydi. Baribir amin ham o'rni almashadi. Demak, mol ham mol ham o'zlashtirilgan, o'ziniki qilib olgan, ega bo'lgan degani ekan. O'sha biz mol, hayvon, hamma uy hayvonlari o'zlashtirilganlar mol ekan yoki mal ekan. Agar o'sha o'zlashtirgan mol va hayvonlar hammasi to'rt oyoqda yuradi-yu, sizni bolangiz ham embaklab yursa mal bo'ladi, malinki bo'ladi. Tushunarlimi? Inki degani o'sha prosesi davom etadi. O'sha daryoga o'xshab davom etishi, i bo'lishi. Ki unaqa emasligini, doim emasligi, faqat vaqtinchaligi. En o'shandan ketmasligi, e ketish, en ketmasligi, malinki, malinki hammasi tushunarli. Aya bo'ladi jenskiy rod, chunki o'sha hayotni davom ettirganligi uchun. Juda ham qiziq bu narsani nima qilsan, ya'ni malay degani mal o'sha hayvonlarga o'xshab ay ko'rinadi. Odamga o'xshamaydiganda maymunga o'xshab qanaqadir bir xunuk odamlar, qora xunuk odamlar malaylar bo'lgan. Lekin ular juda ham mehnatkash bo'lganligi uchun hatto Hindistonda malaylar xizmatkor bo'lgan o'sha Dehli sultonatida. Amir Temur Dehli sultonatini olgandan keyin oltin kumushlardan tashqari 10 minglab malaylarni olib kelgan Markaziy Osiyoga va ular qolib ketgan tug'ib. O'shandan qolib ketgan ananı qilib qo'y, ana choyim damlab ber yoki choyni uzatib olsa, bor men seni malayingmanmi degan. Ya'ni o'shalar xizmat qilgan. 10 minglab kelgan, o'shalar doim xizmatkor bo'lgan. Keyinchalik bular endi haligi musulmonga aylangandan keyin yoki o'zi musulmon bo'lganmi o'sha yerda Dehli sultonati xizmatkor bo'lgandan keyin. Ya'ni musulmonlarda tenglik degan narsa bor-u. Qanaqa millatdan bo'lsa ham xotin qo'llagan-u. O'zlari ham misol uchun o'sha hukmdorlar ham hamma millatdan bo'lgan joydan chiroyli ayollarni xotin qilgan 10-mi, 20-mi, 30-chi kanizaklarni. Endi 3-tami, 4-ta xotin, 3-ta xotin qonuniy xotini bo'lsa, qolganlar o'sha kanizaklari bo'lgan. Endi qarang, qolganlar ham shunaqa bo'lgan. Sarkardalar uylangan, boshqalar uylangan, malaylar endi uylangan, chiroyliroqlarni uylangan yoki bo'lmasa aralashib yetib qolib ketgan, assimilyatsiya bo'lib qolib ketgan. O'shaning uchun bizda qoralar ham ko'payib ketgan do'stlarim. Oq suyak deb hali aralashmaganlarni aytgan. U xo'ja, po'ja dedi. Xo'ja ana Sanjarali xo'jami? Sanjar xo'jami? Xo'ja degani ha qo'l-ku, ha deb ko'tarasiz. O pas. Qo'li osil ho ja. Qo'li pas, osiladi ho bo'ladi. Ya'ni qo'li osilgan holatda ishlamayapti-da. Ja hayoti, j hayot-ku, tirikliku. Tirikchilik o'taveradi. Ha, ya'ni ishlamasa ham tirikchilik o'tgani bu xo'ja bo'ladi. Hech qanaqa dinga aloqasi yo'q do'stlarim. Umuman dindagi terminlar birontasi dinga aloqasi yo'q. Dindan oldin paydo bo'lgan siz aytgan. Hammasini Qur'onga bog'lamanglar. Muhammad degani ham o'zi turkiy til. Odam degani. Hammasi shunaqa. O'sha Sanjaralidani Sanjara tushundirdim, Jarni tushundirdim, Ali degani al aslida degani. Qayerdan kelganligi degani, al degani. Al Xorazmiy, Xorazmiylarning avlodi degani. Al Beruni, Beruniyning avlodi, Beruniyning bolasi degani. Aslida Beruniy degani, asli kelib chiqishi. Demak, al i degani i odam, i ay borki ingliz tilida. To'g'ri chiziq, tikka chiziq, faqat odamda bo'lar, hayvonda emas. Asli odam degani, odamning bolasi, ya'ni odam atoning avlodi degani. Tamom assalom Ali degani. U hech qanaqa payg'ambarni kuyovi, boshqa-boshqa hamma narsani aytadi. Hattoki bironta ayolni ismini qilsa, bu Muhammad payg'ambarning zavjalari, nechinchisi ham zavjalari. Ha, ungacha Muhammad payg'ambar uylanguncha u ism bo'lmaganmi? U so'z bo'lmaganmi? Muhammadning o'zigacha Muhammad degan nom bo'lgan. O'shaning uchun hamma narsani ilohiylashtirish kerak emas, hamma narsani o'rnida foydalanish kerak. Bizda o'sha dindan kelib chiqqan o'sha ba'zi narsalarga ekstrem o'ta nima haligi nima deydi? O'zingizni qul o'rnida ko'rib turib, o'sha avtoritetlarni osmonga chiqarish. Xuddi o'sha narsani hattoki korrupsioner kommunistga ham, korrupsioner kapitalistga ham o'shanday munosabat shakllangan, tushunarlimi? Har qanday diniymi, dunyoviymi, har doim odam savol berish kerak, har doim tabiat mantiqini birinchi qo'yish kerak. Tushunarlimi? Mana gap qayerda. Savol berishga hatto ijozat berishmaydi.
Lekin bu dinde asosçılar Türkiyeler bugün. Hatta İslam dininin asosçılar Türkiyeler bugün. Araplar yemez. Araplar en medeniyatsız. Biz devletçilik diye örgütkenimiz. O sanitariyane hemen bizden gitken. O Araplardan örgütken Avrupa yuvunuştu dedi. Yo Araplarga bizi Türkiyelerden örgütken. Sanat, ilim, sivilizasiya hemen bizden gitken. Mamlüklər mamləkat qurub bergan. Hitlərgə ham, Xitoylarga ham, Ərəblərgə ham, hətta Oruslar Türkiylərdə qol astı bolğan. Ən yaxın tarixdə oşa hətta ki, oşa Çingiz xandan keyingi işlərini bilər. Ular hamısı tsarlar yarlıq alışqan. Özü tsar deyəni sartdı. Vaxtınçası. Sart özü sart başqarucu, sar başlovçu deyəni. Sa ilondizi ər oşa bunun davomiyligi o'shaning boshlovchisi sar bo'ladi. O'shaning uchun bosh deyiladi. Sar degan sartarosh bor-ku. Demak, bosh qaysi tomonga qarasa, hayvonda ham, umuman tirik jonivorlarda o'sha tomonga harakatlanadi. Uch o'z-o'zidan tushunarli. Demak, sar doim boshlovchi bo'lsa, doimiylik bu daraxtdan olingan t. Ya'ni har doim boshlovchilar guruhi, o'sha qabilasimi, millatimi, irqimi sartlar deyilgan. O'sha Qo'qon, Andijon va boshqa shaharlarda Xiva tushunarlimi? O'shaning uchun dashnoqlar o'sha yillarda qirg'in qilgan. Sartlarni tinchitish kerak. O'shalar yana o'sha sartlar yana birlashtirib oladi. Xalqni u nimani omi xalqni birlashtiruvchi asosiy nima? Ularni boshlari, boshlovchilari sartlar, sartlarni qo'rqitishimiz kerak, sartlarni qattiqroq kontrolga olishimiz kerak. Sartlarni ayirib qo'yishimiz kerak deb, qo'l oyoqdan ayirib qo'yishimiz kerak deb, hamma respublikalarni ayirib tashlab o'sha poytaxtlarni kichkina qilib zich aholini qilib qo'ygan. O'sha yerda keyin forsizmni, forsizm ideologiyasini, bu turkilarda tarixi yo'q, tili yo'q, nimalardan yovvoyi kalla suyaklardan toq qiladiganlar deb turib singdirgan forsistlar, arabistlar va o'rusistlar do'stlarim. Hamma tepaga ko'tarilganlar hammasi o'rusistlar bo'lgan. Bolalar rus maktabida o'qigan, kommunist yoki yetimchi, ota-onasi yo'q. Ya'ni o'zbeklar millatidan nafratlanadigan, uyda ham o'ruscha gapiradiganlar, o'rusistlar kommunist bo'lgan va o'shalar boshqaruvda bo'lgan. O'sha Karimovni ham olingda masalan. Ular davom etyapti o'shaning shogirdlari hali ham o'rusistlar. İlim elitası, til elitası. Endi masalan o'ruschani ko'tarmaydi-ku, o'ruslar yaqinda kelgan hamma biladi-ku. Forsistlarga berib qo'yilgan tarixini yozishimdan bu o'zbeklarni tarixini yozish forsist ularda dushmani bo'lgan har doim forslarga berib qo'ygan. Forslar albatta bular kallakesar, yovvoyi, na madaniyati, na tarixi, na tili bo'lmagan deb turib singdirgan. Bizni o'sha narsa ha to'g'ri degan o'zbeklar olim bo'lgan, tilshunos olim bo'lib ketgan. Mana menga bir nima yozdi. Gulshan Rahim yozdi. Men Samarqandda ishlaganimda, universitetda ishlaganimda, tilda ishlagan, til kafedrasida ishlaganimda o'zbek tilshunosi olimlar, "Yo'q, biz ko'chmanchimiz, biz tilimiz bo'lmagan, biz nima bo'lmagan" deb olishardi. Bu yolg'on desam, "Yo'q, shunaqa" deb turib. Chunki manfaati uchun, o'sha lozimda ishlash uchun, ilmiy ishlar yo'qlanishi uchun forsist bo'lish kerak bo'lgan. Mana ko'p gap qildi. O'shaning uchun bu forsistlikka zarba berib, forsistlikni o'rniga turkiylik buyuk ajdodlarimizning, turkiylarning buyukligini bolalarimizga o'qitirib, Amir Temirdan biz millatlar ulug'imiz degan har bir xonadonda, har bir dars xonasida ishchi bo'lsa, bolalarni dars xonasida bunday uyg'onib ko'zini ochganda biz millatning ulug'imiz deb o'qishdan boshlash kerak. Tushunarlimi? Arablarga biz dinni biz berganmiz deb boshlash kerak. Arablarga madaniyatni biz o'rgatganmiz. İlim dünyanın sivilizasyonu asosçılar bizim babalarımız bugün deyenden başlaş gerek. Şunarlı mı? Arap kul, Fars kul, Orus kul, endi ya Xitay kul ya İngiliz kul buluştu tayar geldi kuruşa. Ona kıyamaz dostlar. Biz şu, biz maneviyatta yani ongimizde, patsaznaniyada, ongasıda azat bulmasak hem biz. Biz emelde hayatta hiç kaçan azat bulmayız. Onu hatta arzu yankımaylar dostlar. Sizni patsaznayangizga nima yozilgan bo'lsa, o'sha qabul qilasiz. Kompyuterga qanaqa programma yozilgan bo'lsa, qanaqa kompyuter bo'lishidan qat'iy nazar, tezroq ishlaydimi, sekinroq ishlaydimi, o'sha programma ishlaydi. Buni hech qachon unutmanglar. Inson bu sotsial mavjudot. Ya'ni unga yuklatilgan programma bo'yicha, fikrlar bo'yicha, dunyoqarash bo'yicha ishlaydi, hayvon emas, do'stlarim. Agar hayvonga solishtiradigan bo'lsangiz, biz har doim bo'ri bo'lganmiz. Bizda simvolimiz bo'ri bo'lgan. Biz har doim ozod bo'lganmiz. Bo'rini hech kim bo'ysundira olmagan.
skif bo'lganmiz, if bo'lmagan, i tikka turgani f yiqilgani. Yoki bo'ladi bu loyiha yoki bo'lmaydi bo'lsa if bo'ladi. If operatori bor. Nimada programmalashtirishlar. Skif kif bo'lgani k bu inkor. Hech qachon if bo'lmagan, yo ag'li yo bag'li bo'lmagan, faqat yengar. O'shancha skiflar degan. Tushunarlimi? O'sha Rimni ham qulatgan. O'shancha hammasi Attila Attila nomini qo'yadi vengerlar. O'zining turkiyligini biladi. Büyük tarihi bilan nima qiladi? Mag'rurlanadi. Do'stlarim, mana shundan boshlanadi hamma narsa. Bu ong osti g'ururlanish nimasi? Bu ong osti bu xuddi doriga o'xshaydi. Narkotikka o'xshaydi. Uni to'g'ri dozada bersangiz u davolaydi. Ko'p doza bersangiz xuddi Gitlerni haligi biz ariyamiz deb turib 5 yilda hammasini oyoqqa turgizgan, hammasi qirilib ketdi-ku, o'zini yo'qotib qo'ydi. Ya'ni uni birinchidan haqiqat bo'lish kerak. Ikkinchidan uni xuddi mana juyutlar biz dunyoning markazi xudoni suyganimiz, qolganlar bu nima? Xuddi nemislarni, natsistlarni ideologiyasi. Faqat bular sekin oz-oz porsiyasidan butun dunyoni ishontirishga harakat qiladi. Biz unaqa ham qilishimiz kerak emas, bizga yolg'oni ham kerak emas. Bizga unaqa nemislarga o'xshab birdaniga kuchaytirishamiz. Haqiqatni olib chiqishimiz kerak. Asoslangan, ilmiy asoslangan Mahmudjon Kuchqarovni sivilizatsiya, bugungi dunyo sivilizatsiyasining asoschilari turkiylar. Turkiylarning markazi bu Markaziy Osiyo, Markaziy Osiyoning yuragi bu hozirgi O'zbekiston. Mana shu dunyo sivilizatsiyasining markazi ekanligini ilmiy asoslangan loyihani Saida Karim Saida Shavkatovnaning PR markaziga olib chiqishlari kerak. Qancha xalq pulini sarflayapti. O'rusistlarni o'rusha ashlasini aytib yuravermasmi u Saida Shavkatovna billa haligi ovqatlanib olib, hammani tomosha qildirib. O'zbeklarning tarixini, ajdodlarimizning buyukligini olib chiqing Saida Shavkatovna. Meni maqolalarimni o'qing Saida Shavkatovna. Mana gap qayerda do'stlarim? Mana shundan boshlash kerak. Ideologiya, mafkur, mafkurasi yo'q mamlakat u hech narsaga arzimaydi. O'shaning uchun o'sha Talibonlarda ham mafkura bor, islomiy mafkura bor. O'shaning uchun yengilmaydi. 20 yil Amerika yenga olmadi. Mafkura. U kulish odamni kuchli kuchsiz qiladigan narsa mafkura. Agar mafkura bo'lmasa u jonini qurbon qiladigan darajada olishmaydi. Darrov taslim bo'lib qo'yaveradi, sotilib ketaveradi o'sha hukumatga, Amerikaning puliga. Qo'rqib tushunarlimi? Ular qo'rqmadi, tugata olmadi ularni. Hech qachon mafkurasi bor, kuchli xalqni mafkurasiz, kuchsiz xalq yoki davlat yenga olmaydi. Bu Mahmudjon Kuchqarovning aksiomasi. Luboyga asoslayman. Kommunistlar ham kuchli bo'lgan nisbatan sizlar, chunki kommunistik ideologiya bor edi. Xitoyliklar kuchli kuchayapti, chunki ularda kommunistik mafkura bor. Eronni shuncha sanksiya berib yenga olmayapti, shunaqa g'arb izolyatsiya qilib, o'tkazib qo'ymayapti, cho'kkalatib qo'ya olmayapti. Chunki ularda ham islomiy o'zlarini shia bo'lsa ham o'zlarining mafkurasi bor. G'arb shuncha rivojlandi, chunki tenglik, adolat, ozodlik, xalq manfaatlari bu xuddi haligi konstitutsiyaga sodiq bo'lish, ya'ni huquq davlati, erkin jamiyat mafkurasi bo'lgan. Dunyoni biz erkin qilamiz. Dunyoni ozod qilamiz deb. Ularning nazarida o'sha diniy qadriyatlar ham noto'g'ri, masalan, islom ham, hammasi terrorist, kommunist ham noto'g'ri. Ular nimada inson huquqlarini, erkinliklarini chegaralaydi va boshqa. Hammasini inkor qiladi, o'zlarinikini birinchi qo'yadi. Har qanday mafkura o'zinikini asoslaydi, ya'ni uni eng to'g'ri ideologiya deb qabul qiladi va o'shani o'z birinchi o'rinda o'zini xalqiga, agar o'zini xalqiga ishontirib iloji bo'lsa butun dunyoga ishontiradi. Nima uchun Xitoy o'zlarining interneti ajratib oldi. O'zlarining poisku sistemasi ham, ijtimoiy tarmoqlari ham Xitoydagi aloqada. Aks holda hozir dunyo raqamli internet asri va axborot asri va axborot imperiyasi, men aytganimdan keyin 2001 yildan beri dunyo imperiyasi axborot virtual imperiyaga, uni poytaxtini ham bilmaysiz qayerdagi. Qayerda eng katta server bo'lsa, o'sha dunyoni poytaxti, imperiyani poytaxti. Xitoy ularga bo'ysunishni xohlamadi. G'arb
G'arb axborot imperiyasiga emas, biz o'zimizni imperiyamizni quramiz, hattoki biz kommunistmiz hayotda, lekin axborot imperiyasi keldimi, biz unga bo'ysunmaymiz, biz o'zimiz alohida imperiya bo'lamiz deb turib, o'zlarini serverlarini, o'zlarini poiskovoy, o'zlarini tilidagi hamma narsa o'zlarida. Hattoki shu Amerikada ham hammasi Xitoy tilida ishlaydi. Gazetalar Xitoy tilida, Xitoycha gaplashadi. Hamma narsa Xitoy tilida. Magazinlar ham Xitoycha, bir kun Xitoy Chinatownga borib ko'rsataman. Hamma narsa Xitoy tilida. Inglizcha gapirmaydi hatto ular. Mana shu Amerikada tug'ilgan bo'lsa ham inglizcha gapirmaydi ko'p. Maktabda to'g'ri inglizchada o'qishadi, lekin xuddi kecha bir joydan kelganga o'xshab, iloji boricha gaplashmaydi ingliz tilida. Xitoy tilida gaplashadi. Tamom vasalom. Men ham bir paytda Xitoy tilida gaplardim magazinlarda ham. Hozir esimdan chiqib ketdi. Men esimdan chiqib ketadi ishlatmasam, chunki men uchun u juda ham muhim emas. Men kompyuterga o'xshab, haligi men doim tanqid qilaman, u ma'lumotlarni saqlab yodlash kerak emas do'stlarim. Fikrlash kerak. Kompyuterda hamma narsa bor. Google Perevodchik bor, boshqa bor. Men o'sha magazinlarda men o'sha Xitoy tilini ham tadqiqot qilayotganimda xitoychalab gapirardim. Bemalol normalni gaplashardim. Qirg'iz tilida dars berardim o'sha o'qishda. Qirg'iz tilida juda chiroyli nimalar qilardim, leksiyalar o'tardim. Hozir esimda yo'q. Hech qaysi esimda yo'q. O'rus tilida ishlaganman Leningradda 2 yil o'sha Zakriti institutda, fizika texnika institutida, IOF nomidagi eng mashhur institut Shuvalovada. Lekin ba'zida o'rus tilida ham adashib ketaman, yo'q esimga kelmaydi so'zlar. Tushunarlimi gap qayerda? Tojik tili ham, o'rus tili ham, yapon tili ham, fransuz tili ham, bir chiroyli kinolar ko'rib, bir chiroyli gaplashardim. Hozir shug'ullanmay qo'ydim, esdan chiqdi. Hamma tillar shunaqa, ispan tili ham shunaqa. Bunday hozir hisoblasam 20 tadan ortiq tilda men gaplashganman, lekin gaplashmasangiz yana esingizdan chiqib ketaveradi. Men uchun buning uchun muhim emas. O'shaning uchun bu muhim masligini men asoslab qo'ydim. O'shaning bizda test sistemasi ham noto'g'ri. Odamlar ma'lumotlarni, raqamlarni yodlash bilan baholashi, o'shani institutga kirish kirmas. Bu noto'g'ri. Fikrlash bilan, mantiqiy fikrlash bilan, xulosa yasash bilan mavjud shartlardan yangi logik xulosalar chiqara olish. Logikasi, ya'ni mantiqiy fikrlash muhim. Kompyuter bilan odam solishtira olmaydi. Hozir shaxmatdan ham odamni yengadi любой kompyuterda. Любой bilimda kompyuterchalik odam, bilimli odam yo'q dunyoda o'zi. Kompyuter bor nimaga kerak? Bor hamma narsani yodlab. Fikrlaydigan odamlar kerak. Mantiqli fikrlaydigan, yangi xulosalar qila oladigan, yagona to'g'ri xulosa chiqara oladigan odamlar kerak kelajakda. Mana gap qayerda. Sizlar olayotganlar hammasi yodlaydi, hech narsani o'rganmasdan faqat yodlab kiradi test bilan, yana korrupsioner jahon standartlariga mos kelmaydigan o'quv kontentlardan o'qitadigan poraxo'r, o'zlari ham tushunmaydigan poraxo'r o'qituvchilar qo'liga tushadi. Brak kadrlar bo'ladi. Men hattoki kartochkani misol keltiraman, agar chet elga, dunyoga eksport qilmoqchi bo'lib, yomon urug'ni ekib, standartga javob bermaydigan, hech kim olmaydigan kartochkani ekib, mehnatingiz zoya ketsa, kartochkani suvga oqizib yuborsangiz qay darajada achinasiz. Endi 4 yillab undan ham ortiq o'qitgan kadrlarni, insonni shaklini emas, mazmunini o'zgartirsangiz, u dunyo standartlariga mos keladigan bilimlarni emas, unga umuman mos kelmaydigan bilimlar, eski bilimlar, nafaqat mazmuni, hatto shakli ham mos kelmaydi, chunki kredit modeli bilan soatlari ham to'g'ri kelmaydi. Bunaqa narsa kimga kerak? O tosh qulib kallanga. Mana shuna o'sha qobil do'sib o'sha poralarni rasmini olib qo'yib qo'yibdi. Postga javob bering, Toshqulov. Meni savolimga javob bering. Qobil do'sib savoliga javob bering. Bo'lmasam suring. Suring Rossiyaga. Pastga tushing, yana ham pastdagilarning ahvolini o'rganamiz. Pastda ishlang 1-2 yil gastrobayter bo'lib, o'shanda yaxshiroq tushunasiz. Hammasi klanchilarning shogirdlari, hammasi poraxo'r, korrupsionerlar. Ertaga o'sha og'dor to'ltar bo'ladigan bo'lsa, o'tdi qarzaga o'xshab vertolyotda qochishadi hammasi, pullarini ola olmasdan. Mana gap qayerda do'stlarim. Biz hozir unaqa siyosiy talablarni emas, ijtimoiy talablarni qo'yishimiz kerak. Millionlarni bepul o'qitish jahon standarti bo'yicha. Tamom vasalom, boshqa narsa yo'q. Turkiylik mafkurasini ko'tarish, forsizmni yig'ishtir hammang. Forsistlar deb turib. O'rsistlar yig'ishtir, arabistlar yig'ishtir. Eshitma, bu namozdan munofiqlarni deyish kerak. Mana shu narsalar tarqatinglar. Men hammaga fikrimni asoslaganman. 2x2 tamom assalom. 2x2 1 yilda Rossiya darajasida turmush darajasi chiqadi.
5 yılda G'arbi Yevropa. Şuna tayyor musunuz? O'zbek xalqi. U yoki Alloh quli bilan yig'lab yuraverasizlarmi? Alloh quli bolasini labiga qarab tomosha qilib, "Ey qo'ya, shunga shukr qilgan, bizni bolamizni bol labini qoratmayapti" deb. Odam bo'laylik birinchi o'rinda, fikrlaydigan odam bo'laylik. Emotsiya maydonida yig'laydigan odam emas, tushunarlimi? Bularning maqsadi yechim ko'rsatmaslik. O'sha nima? Mangu berdini ko'tarishi ham yengiladi baribir. Haqiqat hiç qachon g'olib bo'lmaydi. Haqiqatda oxiri baribir voy, hech narsaga erisha olmaydi, o'ladi, mangu berdiga o'xshagan degan. Mana maqsadi, agar Amir Temurda olgan deydi, boshqa gap bo'lar. Uni gaplarini eslashga to'g'ri keladi, biz millatlarning eng ulug'imiz. Forsistlar endi ko'tachardi, o'rusistlar, arabistlar, tushunarlimi? Mana gap qayerda? O, o'zbek xalqim, o, turkiylar, boshingni ko'tar, olimingni fikrini eshit, qabul qil, bolalaringga qullik emas. Büyüklük, büyükler avladı ekanligini singdir. Biz milletler uluğu ekanligimizdir. Bugünkü sivilizasiya, bugünkü manaş korup durgan sivilizasiyanın asosçıları bu Türkiyeler. Kandega asosçılar Türkiyeler. Çünkü bugünkü sivilizasiya teknologiyanın asosu bu ikte narsa, ikte til. Bittasi insan tili. Men onu tatbiq qildim, asosladım. Yani verbal tili, ondan oldin barmoq tili o'tishgan. Yani abstrakt fikirlash ve uzatish. İnsan fikrini uzatış tili, insan tili. İkincisi, abstrakt fikirlash tili, fen tili, abstrakt yani tabiat mantığı, fizika feni, yok mesela başka nomi, tabiat felsefesi. Bu fizika. O'shani tili, uni ya'ni apisat qilib, masalan odam gapirgandek, fan de ham gapiradigan tili bor, asoslaydigan tili bor. Nimaga bunaqa emas, bunaqa desa isbotlash kerak-da. Uni tili matematika. Ya'ni matematika bu abstrakt fikrlash tili, yuqori, eng yuqori abstrakt fikrlashning eng yuqori darajasi bu oliy formasi bu matematika. Matematikaning asoschisi kim? Al-Xorazmiy. Mana gap qayerda? Tushunarlimi? Ya'ni demak, ikkalasi ham asoschisi turkiylar. Hamma tillarda asosi turkiy, buni asoslab qo'yganman. Nimaga ko'rmayapti bu O'zbekistondagi tilshunoslar? U hammasi o'lik, haligi tarixda 120 ming tani o'lganini yashirganligini aytsa, tarixchilar og'ziga talqon savol hali ham maqola yozmagandek, tilchilar ham hammasi yolg'on, birontasi olim emas. O'zbekistonda ijtimoiy sohada sizlar bilganlar birontasi akademik, professor, hech qaysi olim emas. Chunki unaqa fanda o'zi yo'q, hammasi propaganda mashinasi. Tushunarlimi? Yani mavjud hukumatni propaganda qiladi. Kommunist davrida kommunizm eng ilg'or jamiyat degan o'sha tarixchilar endi kapitalizm o'tganidan kapitalizm eng ilg'or deydi yoki o'sha iqtisodchilari, lag'moniylari, Mehnat Samaradoy hech qanaqa unaqa zamonaviy qullik, zamonaviy o'sha tengsizlik tarozi buzilgan. Mehnatga yarasha nima qilmaydi? Shu yerda ham o'sha shopir, o'sha mashina, lekin 11 barobar kam ishlaydi, 20 barobar. O'sha vrach, o'sha ishchi qiladi, daje bizda undan ham ko'proq ishlaydi. 11 barobar 20 barobar kam. O'sha o'qituvchi o'sha narsani ABC ni o'rgatadi. 11 barobar 20 barobar bo'lsa bo'lmagan gap hammasi. Chunki u lag'monchilar tayyorlaydi. Dunyoni boshqarishga aytayapman-ku. Dunyoni boshqarish uchun yo qo'rqitish, yo manipulyatsiya bilan qo'rqitish bu din orqali. Dini avtoritet, avtoritariya qo'rqitish orqali nima qiladi? Qurbonliklar orqali. Yok u dunyoda jazolanish orqali ama o'zlari qo'rqmaydi chunki o'zlari munofiq. Dunyoviy boshqaruv esa manipulyatsiya bilan asosan. Ya'ni uni manipulyatsiya qilish uchun olimlarga tayanadi. Olimlarning fikri eng to'g'ri deydi, ular olim emas. Ijtimoiy, sotsial, iqtisodiy fanlar hammasi propaganda mashina, hech qanaqa fan ham yo'q, uni olimlari ham yo'q. Ular keyin tengsizlikni, mana iqtisodiy tengsizlikni. Masalan, o'sha bir xil ishlagan odamlar, masalan, 10 barobar, 20, 30 barobar farqqa mehnat haqqi, ish haqqini olishi bu zamonaviy qullik ekanligini asoslamaydi-da. Muammoni mohiyatini hatto o'rganmaydi-da. Bu mehnat samaradorligi ularda ko'proq. Ularning mashinasi tezroq yuradi, makrovev, mikrovolnovoy pech tezroq qizdiradi. Va hokazo o'qituvchisi tezroq o'rgatadi. Shopiri tezroq yuradi. Tualeti tezroq ishlaydi, suvi tezroq tushadi. Va hokazo hammasi yolg'on ahmoqona fikrlar, do'stlarim. Tabiat mantiqi asosida tushunish kerak hamma narsani. Ya'ni tengsizlik, bu zamonaviy tengsizlik faqat yashiriladi. Ya'ni manipulyatsiya, axborot manipulyatsiyasi, qo'rqitish bilan emas, yolg'on bilan odamlar boshqaradi, dunyoni boshqaradi. Tamom vassalom. Lekin mafkura kuchli bo'lsa, ularni alda olmaydi. O'sha hatto Talibonlarni ham alda olmaydi. Ming aldaganimni ham u aldanganlar o'zlarini samolyotga osildi. Keyin ko'rdiki, unaqa emas ekan.
Do'stlarim ko'rdilaymi gap qayerda? Gap qayerda? Mana bor yo'g'i 9 ta ko'ryapti. Nima endi? Men davom ettira olmayman, xayrlashaman. Tushunarli. Hamma narsa tushunarli va ayon do'stlarim. Xayr, salomat bo'linglar.